بسم الله الرحمن الرحيم. طال يطول في لدان اسم زمان واسم مكان ما طال كلاد. Uzun bo'ladigan o'rin va payt tuslanishi matolun matolani mato ilu. Bu yerda alifi zoidadan keyin kelgan vav hamzaga aylanib ketdi. İsmi alat mitalun. Uzun bo'ladigan qurol. Tuslanishi mitalun. Mitalani. Mata ilu. İsmi tafdil atalu. Uzunroq kishi atalu atalani ataluna tula tulayani tulayatun. Fe'l mushtaqotlari nihoyasiga yetdi.